Amerika Tashqi ishlar ministrligi Xitoydagi kishilik huquq tajovuzchilarining, jumladan Uyg'urlarga qilingan zulmning 1930-yillardan buyon ko'rilib boqmaganligini bildirdi. Amerika Davlat ishlari kotibi Mike Pompeo har qaysi davlatlarning kishilik huquq ahvoli haqidagi yillik dokladini e'lon qilish munosabati bilan o'tkazilgan muxbirlarning kutilish yig'inida Eron, Janubiy Sudan va Nikaraguada kishilik huquq tajovuzchiliklari borlig'ini ta'kidlash bilan birga Xitoyning bu jihatda ayrim bir kategoriyada ekanligini aytdi. Sharq Turkistonda millionlagan musulmon turkini turma va lagerlarga qammagan Xitoy doiralari qotillikni davomlashtirmoqda. Turkiston pressining xabar qilishicha, Qashqarda xalq orasida to'nilgan va olqishga erishgan 2 nafar doktorning tutib turilayotgan lagerda o'ldirilganligini bildirgan. Xabar qilinishicha, Yangisan noyisidagi Umid doktorxonasining qurg'uvchisi Turg'unjon Obul Qosim bilan yana bir shaxsiy doktorxonaning qurg'uvchisi Qurbon Hojim nohaq tutqun qilingan va lagerlarda qiyin qistoqda o'lib ketgan. Xitoyning dunyoga echilish va hukmron bo'lishni maqsad qilgan bir balvoq bir yo'l qurilishi ijro qilinishga boshlagan yaqinqi 2 yildan buyon bu qurilishning boshlanish nuqtasi bo'lgan Sharq Turkistonda bir xalqaroliq bozor qurish payida bo'lgan, o'xshash bir vaqtda rayonda yig'ilish lagerlari qurib, Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz va o'zbeklarga qarshi elib berayotgan erkiy qirg'inchiligi bilan tonoldi. Xitoy Markaziy xalq radio stansiyasi Sharq Turkistonda millionlagan Uyg'urlarning o'ldirilishi hisobiga qurilgan Qozog'iston chegarasidagi Qo'rg'os xalqaro savdo markazining, ya'ni dunyodagi tunji chegarasiz xalqaro savdo bozorining ochilganligini xabar qildi. Amerika hukumatining Yamandagi urushga qatnashgan yoki urushga ta'sir ko'rsatgan barliq harbiy omillarning 30 kun ichida chekinib chiqishi tashabbus qilingan bir loyiha Kengash palatasida ma'qullandi. Amerika Kengash palatasi cho'ng yig'inida elib berilgan ovoz berishda 46 ga qarshi 54 ovozning qo'llanishi bilan ma'qullangan loyiha Trump hukumatining Saudiya Arabiston siyosatiga qarshi muhim bir qadam deb qaraldi. Xitoy kommunistlari Tayvan prezidenti Tsai Ing-wenning Xitoyning bir davlatda ikki xil tuzum tashabbusi haqidagi so'zlarini tanqid qildi. Tsai Ing-wen bir davlatda ikki xil tuzum bo'lish Tayvanning kelajagi bo'lolmaydi degan edi. Xitoyning Tayvan ishlari ishxonasining bayonotchisi An Fenshen Tayvan rahbari Tsai Ing-wenning so'zlarini tanqid qildi va buni quruq urinishlar deb atadi.